Uchxonaga Yunusobod, Hasanboy shahar tarafda sizlarga salkam 3 sotuv 6 ta xonali bir 3-4 xonali domni puliga ko'rsataman. Tayyor remontlar bilan kirib yashasanglar bo'ladi. Joylashgan joyi 313-maktab, Tabraskiga Zenitdan kelganinglarda shu maktab orqasiga ko'cha. Mana bu xonadon fasadlari ham bir 10-11 chiqadi. Ko'chalar keng, suv, gaz, svet, kanalizatsiya hamma narsa bor. Hozirlik endi hovlilarni ichlarini ko'rsataman. Mana hovli, okamlar bunaqa chiroyli qilib naves qilibdilar. Mana o'tiradigan joyi tegini podval qilib qo'yibdilar. Bonka bir narsalarni pishirib yopganda qo'yishga deb. Mana bu fasad qismimizda 2 qavatli tepasidan tepa mansarda mana gullar ekib qo'yganlar. Mana bu orqada ham joyi bor ekan, bir kalavat qo'yib, letniy kuxnya qilib, bitta sanuzil, kotelni ham shu yoqqa qo'yib ketishibdi. Mana endi hozir uy ichlariga kiramiz. Mana kirib kelish hollar hamma yorug'. Oshxona katta ko'rib turganlaringizdek mana katta keng oshxona. Mana oldi panoramli oyna, bemalol yeb ichib sidirib shu yerda o'tiradigan joy. Mana bunda chiqasizlar. Mana ikkinchi qavatga, podvalga tushish. Kirganda birinchi qavatdan mana katta keng zal mana. Ko'rib turganlaringizdek bemalol mehmonlarni kutib o'tirib joylagan joy. Endi sizlarga bu yoqda hozir podvalni ko'rsataman. Mana podvaldan shunday tushib kelasizlar. Mana bu katta bir holga o'xshagan joy. Mana bu yoqda agar sanuzil qilaman desanglar, joylar tashlab ketilgan ekan mana. Teplый pollar qilingan. Mana spalxona. Bu yerda ham 9 spalni qilishgan, katta keng spalni. Endi ikkinchi qavatga chiqamiz. Chiqqanda spalni ketyapti. Mana juda yorug' spalni ekan. O'zining ichida mana garderobi, mana garderob bor. O'zining sanuzillari ham bor. Endi родительский xona. Xo'sh, endi umumiy sanuzil. Bu yog'imizda spalni xona. Xonalar katta keng tushgan. Mana ham yana bitta xona, детский xona. 295, почти 3 sotuv, 6 ta xona, 3 ta sanuzil. Svet, kanalizatsiya hamma narsa bor. Egalari narxini 145 ming so'rashyapti. Yana ozgina sunnatiga o't berishadi. Harakat qilinglar. Bunaqa narsalarga 3 sotuv uchastkalarni topish qiyin bo'lib qolgan. Pastki nomerga aloqa chiqib qo'yasiz, tamom.